Assalomu alaykum bolajonlar. Musiqa madaniyati darsini boshlaymiz. Bugungi suhbatimizning mavzusi vatanimizni madh etamiz deb nomlanadi. Bolajonlar, sizlarga bir qoida haqida gapirmoqchi edim. Pareto qoidasi. Agarda siz berilayotgan axborotni diqqatli bilan tinglab o'tirsangiz, 25% esingizda qolar ekan. Ammo 75% unutilib qolishi mumkin ekan. Agarda siz ham tinglab, ham yozib borsangiz, unda siz 50% axborotni eslab qolasiz. Agarda siz ham tinglab, ham tushunganingizni yozib va faol qatnashsangiz, amaliyotda qo'llasangiz, unda 88% axborot bilimingiz o'zingiz bilan qolar ekan. Shuning uchun iltimos har bitta mavzuni diqqatli bilan tinglab, faol qatnashishga harakat qiling. Vatan bu ajdodlar maskani. El yurt, xalq voyaga yetgan, uning tili, tarixi, madaniyati, urf-odatlari, qadriyatlari chinakamiga shakllanib, o'sib, kamol topib borayotgan zamindir. Vatan deganda har bitta insonning o'zi uchun muqaddas dargohi tushuniladi. Dunyo bo'yicha juda ham ko'p davlatlar mavjud. Har bitta davlat o'zining davlat ramzlari bilan bir-biridan farq qiladi. Davlat ramzlariga esa bayroqlar, tamg'alar va madhiya kiradi. Bizning O'zbekiston o'z davlat ramzlariga ega. Bolajonlar, diqqatingizni tamg'amizga qaratishingizni xohlardim. Tamg'amizda paxta va bug'doy ikki chetida chambarak ostiga olingan bo'lib, markazda humo qushi qanotlari bilan bizani tinchlik osoyishtaligimizni saqlab turgandek. Ufqda esa quyosh porlamoqda. Bayrog'imizning ham ranglari turli xil rangda va har bir rangning o'z ma'nosi bor. Yashil rang bepoyon dala qir'adirlarimizni aks etsa, oq rang xalqimizning oppoq qalbini ramzidir. Moviy rang esa bizning musaffo osmonimizni ramzidir. Vatan bu inson va uning avlod ajdodlari kindik qoni to'kilgan muqaddas dargohdir. Bolajonlar, siz albatta O'zbekiston Davlat Respublikasi madhiyasining mualliflarini bilasiz. She'rini shoirimiz Abdulla Oripov yozganlar, musiqasini esa Mutal Burxonov. Bolajonlar, keling hozir sizlar bilan mana shu O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasini so'zma-so'z kuyini birgalikda o'rganib, ana undan keyin jo'r bo'lib kuylaymiz. Marhamat. Bolajonlar, madhiyaning so'zlarini chuqur tushungan holda ijro etish kerak. Birgalikda tinglaymiz. Serquyosh xur o'lkam elga baxt najot. Kuyi bilan mana bunday ijro etiladi. Serquyosh xur o'lkam elga baxt najot. Endi keling, birgalikda kuylab ko'ramiz. Marhamat. Serquyosh xur o'lkam elga baxt najot. Barakalla. Keyingi misrasini eshiting. Sen o'zing do'stlarga yo'ldosh, mehribon, mehribon. Endi birgalikda kuylaymiz. Sen o'zing do'stlarga yo'ldosh, mehribon, mehribon. Barakalla. Davomini eshitamiz. Yashnagay to abad ilmu fan ijod. Birgalikda kuylaymiz. Yashnagay to abad ilmu fan ijod. Barakalla. Davomini eshiting. Shuhrating porlasin toki bor jahon. Birgalikda kuylaymiz. Shuhrating porlasin toki bor jahon.
barakalla. Keling hozir endi birinchi qismni to'xtamasdan ijro etishga harakat qilamiz. Qaddimizni tik tutib, to'g'ri nafas olib ijro etamiz. Marhamat. Serquyosh xur olkam elga baxt najot sen o'zing do'stlarga yo'ldosh mehribon mehribon yashnagay to abad ilmu fan ijod shuhrating porlasin toki bor jahon barakalla endi naqoratni ancha sof va yuqori tovushdan boshlaymiz diqqatli bilan eshiting oltin bu vodilar birgalikda takrorlaymiz oltin bu vodilar barakalla keyingi misrani esa iloji boricha yumshoqroq mehr bilan ijro etishga harakat qilamiz Jon O'zbekiston birgalikda Jon O'zbekiston barakalla keyingi misrada aksincha g'urur bilan mag'rur jo'shqin kuylaymiz ajdodlar mardona ruhi senga yor marhamat birgalikda takrorlaymiz ajdodlar mardona ruhi senga yor barakalla davomi ulug' xalq qudrati jo'sh urgan zamon birgalikda kuylaymiz ulug' xalq qudrati jo'sh urgan zamon barakalla va oxirgi misrasi olamni mahliyo aylagan diyor birgalikda kuylaymiz olamni mahliyo aylagan diyor barakalla endi birgalikda o'rnimizdan turgan holatda qo'limizni ko'ksimizga qo'yib madhiya O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasini mag'rur sharaf bilan kuylaymiz marhamat
Orijonlar. Endi kuylash qoidalarini bir eslab olsak. To'g'ri chiroyli kuylash uchun birinchi galda gavdani tik tutish kerak. O'tirganimizda yoki turib kuylaganimizda yelkalarimiz tushirilgan, bellarimiz tekis bo'lish kerak. İkinci galda esa to'g'ri nafas olishni bilish kerak. Nafas olganda yelkalar ko'tarilmasdan burundan yengil nafas olinadi. Jumla tugaguncha nafas ushlab turiladi va keyin nafas chiqariladi. Har bitta jumlaga bitta nafas yetish kerak. Jumlalar orasida nafas olmaslik kerak. Unli tovushlarni cho'zib kuylash kerak. Aksincha undosh tovushlarni esa burro va aniq talaffuz qilish kerak. Mayin ovozda kuylashga harakat qiling. Ovozingiz bu sizning boyligingiz. Uni avaylab, asrab ijro etish kerak. Marhamat, endi bugun yangi qo'shiq o'rganamiz. Qo'shig'imizning nomi Salom Maktab. Aziz bolajonlar, qo'shiqni eslab qolish uchun, to'g'ri kuylash uchun avval diqqatli bilan tinglash kerak. Hozir men sizlarga Salom Maktab qo'shig'ini boshidan oxirigacha ijro etib beraman. Siz diqqatli bilan tinglab, mazmuni va kayfiyatini aniqlang. Marhamat. Maktab, jon maktab, seni sevaman maktab. Salom maktab, jon maktab, seni sevaman maktab. Bizga ochiq chog'ing, yoningda gulzor bog'ing. Bizga ochiq chog'ing, yoningda gulzor bog'ing. Qo'limda kitob, o'qish kitob ham hisob. Mana qo'limda kitob, o'qish kitob ham hisob. Sharillatib o'qiyman, bilag'on bo'lay deyman. Sharillatib o'qiyman, bilag'on bo'lay deyman. Ruchkam bor mana, yozaman dona dona. Qalam ruchkam bor mana, yozaman dona dona. Xatim bo'lsin chiroyli, kulib tursin naq oydek. Xatim bo'lsin chiroyli, kulib tursin naq oydek. Salom maktab, jon maktab, qo'shiq aytaman maktab. Salom maktab, jon maktab, qo'shiq aytaman maktab. Men ham belcha ushlayman, gul bog'ingda ishlayman. Men ham belcha ushlayman, gul bog'ingda ishlayman. Aziz bolajonlar, qo'shiq yoqdimi? Qanday kayfiyatda ekan? Barakalla, qo'shig'imiz quvnoq va o'rta tezlikda. Mazmunini tushundingizmi? Keling, hozir qismlarga bo'lib o'rganganimizda qo'shiqning so'zlarini undan ham yaxshiroq tushunib olasiz. Marhamat. Birinchi qism. Salom maktab, jon maktab, seni sevaman maktab. Marhamat, birgalikda kuylaymiz. Salom maktab, jon maktab, seni sevaman maktab. Barakalla. Keyingi misrasini eshitamiz. Bu misra 2 marta takrorlanadi. Keling, birgalikda ijro etib ko'ramiz. Salom maktab, jon maktab, seni sevaman maktab. Salom maktab, jon maktab, seni sevaman maktab. Barakalla. Keyingi misrasini diqqatli bilan eshitamiz. Bizga ochiq quchog'ing, yoningda gulzor bog'ing. Birgalikda qaytaramiz. Bizga ochiq quchog'ing, yoningda gulzor bog'ing. Ikkinchi marta takrorlayotganda esa pastroq yakunlaymiz. Bizga ochiq quchog'ing, yoningda gulzor bog'ing. Farqini sezdingizmi bolajonlar? Keling, bo'lmasa to'xtamasdan kuylab ko'ramiz. Bizga ochiq quchog'ing, yoningda gulzor bog'ing. Bizga ochiq quchog'ing, yoningda gulzor bog'ing. Barakalla. Keling, birinchi qismni musiqa ostida kuylab ko'ramiz va eslab qolishga harakat qilamiz.
kırış kısmını eşitamız. Salom maktab, jon maktab, seni sevaman maktab. Salom maktab, jon maktab, seni sevaman maktab. Bizga ochiq chog'ing, yoningda gulzor bog'ing. Bizga ochiq chog'ing, yoningda gulzor bog'ing. Barakalla. İkinci kısımda ise ekranga qarab yoki darsligingizga qarab birgalikda ijro etishga harakat qilamiz. Eshitamiz. Mana qo'limda kitob, o'qish kitob ham hisob. Birgalikda marhamat. Mana qo'limda kitob, o'qish kitob ham hisob. İki marta aytgandan keyin keyingi jumla. Sharlatib o'qiyman, bilag'on bo'lay deyman. Birgalikda. Sharlatib o'qiyman, bilag'on bo'lay deyman. İkinci marta, demek pasroq yakunlaymiz. Sharlatib o'qiyman, bilag'on bo'lay deyman. Barakalla. Aziz bolajonlar, keling qo'shiqni 3-chi va 4-chi qismlarini endi kuyini eslab qoldingiz-ku? O'zingiz mustaqil birgalikda ijro etib ko'ramiz. Marhamat. Ruchkam bor mana, yozaman dona dona. Qalam ruchkam bor mana, yozaman dona dona. Xatim bo'lsin chiroyli, kulib tursin naq oydek. Xatim bo'lsin chiroyli, kulib tursin naq oydek. Maktab jon maktab qo'shiq aytaman maktab salom maktab jon maktab qo'shiq aytaman maktab men ham belcha ushlayman gulbog'ingda ishlayman men ham belcha ushlayman gulbog'ingda ishlayman barakalla bolajonlar niyat qilamanki keyingi darsgacha so'zlarni yaxshilab yodlab olsangiz boshdan oxirgacha ifodali ijro etamiz Endi marhamat qilib mustaqil ish uchun topshiriqlarni yozib oling. O'zbekiston Respublikasining davlat madhiyasini ifodali ijro etish va bugun o'rgangan qoidalarimizni eslab qoling va yangi qo'shig'imizni so'zlarini yod oling. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr. Assalomu alaykum hurmatli ota-onalar va aziz o'quvchilar. Tasviriy san'at darsimizni boshlaymiz. Hurmatli ota-onalar, darsimiz davomida farzandlaringizni sanitariya gigiyena qoidasiga va texnika xavfsizlik qoidasiga rioya qilishlarini
nazorat qilishingizni so'rab qolaman. Marhamat, darsimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuimiz mustaqil ona vatan mavzusida rasm ishlash. Hurmatli o'quvchilar, vatan deganda nimani tushunamiz? To'g'ri, vatan bu oilamiz. Vatan bu mahallamiz. Vatan bu o'qib turgan maktabimiz. Vatan bu Toshkent shahrimiz va vatan bu bizning O'zbekistonimizdir. O'zbekiston bizning vatanimiz. Unda bizning ajdodlarimiz yashab kelganlar. Hozirda biz uning musaffo havosida nafas olib, zilol suvlardan ichib, dalalarda yetishilayotgan noz-ne'matlardan bahramand bo'lmoqdamiz. Hurmatli o'quvchilar, bizning vatanimiz Serquyosh o'lka. Bizning vatanimizdagi mevalar dunyoning hech qaysi yerida yo'q, chunki bizning o'lka Serquyosh o'lka deb ataladi. Mustaqil ona vatanimizning o'z ramzlari bor. Bayrog'i, gerbi va madhiyasi bor. Vatanimiz poytaxti Toshkentdagi Mustaqillik maydonidagi Ezgulik monumenti haqida suhbat qilamiz. O'zbekiston istiqbolining dastlabki yillari 1992-yilda maydonda o'rnatilgan obida Mustaqillik monumenti deb atalgan ramziy ravishdagi yer sharida O'zbekiston Respublikasi xaritasi aks etgan ushbu obida jahon xaritasida mustaqil O'zbekiston mamlakati mustahkam o'rin olganini ifodalaydi. 2005-yil 28-dekabrda ushbu monument oldiga farzandini bag'riga bosib turgan Munis O'zbek ayoli siymosi Baxtiyor ona haykali o'rnatildi. Haykaltarosh Ilhom Jabborov tomonidan ishlangan. Mustaqillik monumenti va Baxtiyor ona haykali, Ezgulik arkasi oq poyonda shaklidagi keng yo'lak bilan birga Gyalit ansamblini tashkil qiladi. Mustaqillik va ezgulik tushunchalarini ramziy tarzda uyg'un ifodalagan ushbu yodgorlik Mustaqillik va ezgulik monumenti deb ataladi. 2006-yil 3-fevralda esa Mustaqillik va ezgulik monumenti to'g'risidagi qaror qabul qilindi. Ushbu qarorga ko'ra O'zbekiston Respublikasi umumxalq bayramlari haqida davlat miqyosidagi boshqa tantanali marosimlar o'tkazish munosabati bilan Mustaqillik va ezgulik monumenti poyiga gulchambarlar qo'yish ramziy ma'nosini belgilangan tartibda amalga oshirish joriy etildi. Demak, hurmatli o'quvchilar, Mustaqillik monumenti haqida ma'lumotlarga ega bo'ldingiz. O'zbekiston zamonaviy shaharlari, Fazli qishloqlari, Adiru tog'lari, Serhosil bog'lari bilan go'zal rassomlar ularni o'zgacha ilhom bilan tasvirlaydilar. Masalan, ushbu asarda o'zbek rassomi Umarbekovning Angren yo'li asarida mana ko'rib turibsiz, rassom mahorat bilan o'z vatanini, tog'u bog'larini ifoda etgan. O'zbek rassomi Saidovning Oqtosh asariga ahamiyat bersangiz, xuddi zilol suv siz tomonga oqib kelayotgandek juda ham chiroyli jozba bilan tasvirlangan. Rassom G'ofur Abdurahmonovning Tog'lar nomli asarida tog'larda kuz manzarasi mahorat bilan tasvirlangan. Mana qarang, tog'larni juda ham chiroyli go'zalligini vatanimizdagi chiroyli tog'lar tasvirlangan va kuz fasli ham aks ettirilgan. O'zbek rassom Mo'minovning Chorvoq kuylari asariga nazar solsangiz, xuddi chorvoqda chiroyli bir kuy taralayotgandek. Ana endi aziz o'quvchilar, ushbu asarlardan ilhomlangan holda Mustaqillik bayramiga chiroyli kompozitsiya ishlaymiz. Hurmatli o'quvchilar, Mustaqillikka oid kompozitsiya ishlash jarayonida siz O'zbekistonning chiroyli me'moriy obidalarini tasvirlashingiz mumkin. Bayram shodiyonalarini tasvirlashingiz mumkin. Bu esa albatta o'zingizning uslubingizga bog'liq. Aynan mana shu tasvirni emas, siz o'zingizdan yangi qo'shgan holda chiroyli kompozitsiya yaratasiz. Ish stolimizni va o'quv qurollarimizni tayyorlab olamiz va kompozitsiyani qay darajada ishlash uslubini o'rganib olamiz. Bugun men sizlar bilan bayramona kayfiyatda tabriknoma kompozitsiyasini ishlash usulini ko'rsatib bermoqchiman. Demak, tabriknomamiz albom varog'imizni
ikkiga buklab olamiz. Va ustki qismiga chiroyli bayramona kompozitsiya ishlaymiz. Kompozitsiya ishlashdan avval g'oyangizni qog'ozga komponovka qilib olishimiz kerak. Men kompozitsiyamda O'zbekistonning chiroyli me'moriy obidalarini ko'rsatib bermoqchiman. Demak, birinchi minoraning o'rnini belgilab oldik. Hurmatli o'quvchilar, qalamingizni och tarzda yurg'izamiz va albatta chizish jarayonida perspektiva qonunlariga rioya qilamiz. Bu degani tasvirning qaysidir joyi katta va qaysidir qismi kichik degan ma'noni bildiradi. Kuzatuvchiga tasvirning yaqin joyi katta ko'rinadi va aksincha uzoqdagi narsalar kichik ko'rinadi. Ana shu qoidalarga rioya qilgan holda kompozitsiya ishlaymiz. Hurmatli o'quvchilar, tasvirni kuzatuvchiga yaqin qismi katta tasvirlanadi va aksincha tasvirni kuzatuvchiga nisbatan uzoqdagi qismi kichik tasvirlanadi. Ana shu qoidalarni unutmang. Va yordam chiziqlarini o'chirib boramiz chizish jarayonida. Mana endi minoraning arkasini o'rnini belgilab, me'moriy obidamizning orqa foniga davlatimizning ramzi bo'lgan xilpirab yotgan mustaqil O'zbekistonning bayrog'ini tasvirlaymiz va pastki qismiga O'zbekistonning yam-yashil bog'lari, qir adirlarini tasvirlaymiz. Bo'yash qoidalariga rioya qilgan holda avval orqa fonini bo'yab olamiz. Demak, bizning orqa fonimizda osmon, bayroq, qir adirlar turibdi. Och moviy rangda musaffo osmonimizni bo'yab olamiz. Osmonni bo'yash jarayonida suvni ko'proq bering. Osmonning yuqori qismi to'qroq, pastki qismini sal ochroq bo'yashga harakat qiling. Va osmonimiz quriguncha pastki qismi qir adirlarni bo'yaymiz. Ana endi bayroq bo'yashga o'tamiz. Ana endi bayrog'imizni bo'yashga o'tamiz. Bayrog'imiz 4 xil rangdan iborat. Birinchi rangimiz ko'k rang. Yuqori qismiga ko'k rang berib chiqamiz. Hurmatli o'quvchilar, avval och rangni beramiz va kengishlarimiz to'qartirish jarayoni bo'ladi. Ana endi bayrog'imizni keyingi qismi yashil rang beramiz. Endi bayrog'imiz quriguncha biz me'moriy obidalar qismini bo'yashga o'tamiz. Me'moriy obidalarimizni bo'yash uchun biz sariq, olov rang va jigarrang ranglardan foydalanamiz. Avval och rangni bo'yab chiqamiz. Mana olov rangga sariq rang qo'shyapman va ozgina jigar rang ham qo'shib me'moriy obidani bo'yamoqdaman. Demak, ansamblni oldin och rangda bo'yab chiqamiz va kerakli joylarni keyin to'qartiramiz. Va
Mana binolarning qismini bo'yab oldik va bizda hozir moviy ko'k gumbazni bo'yash qoldi. Hurmatli o'quvchilar, demak, tasvirni to'q joylarini bo'yash ko'tamiz. Asta-sekinlik bilan soya joylarini to'qartirib chiqamiz. Mana binolarimizni to'q joylarini ozgina jigarrang berib to'qartirib chiqdik. Ana endi hurmatli o'quvchilar, oxirgi bosqichimiz tabriknomani bezash bosqichidir. Tabriknomani bezash uchun o'zingiz turli xil usullardan foydalanishingiz mumkin. Masalan, bayramona kayfiyatni bildirish uchun turli xil salyutlar, havo sharlarini chizishingiz mumkin yoki gullar bilan bezatishingiz mumkin. Bu bayramona kayfiyatni beradi va tagiga Mustaqillik bayrami bilan deb yozib qo'yishni unutmang. Hurmatli o'quvchilar, Mustaqillik bayramida otiladigan salyutlarni barchangiz ham yaxshi ko'rasiz. Va shuning uchun salyutlarni chiroyli tasvirlashga harakat qiling. Va badiiy shiorlarda tabriknomamizning pastki qismiga bayramingiz bilan deb yozib qo'yamiz. Hurmatli o'quvchilar, shriftlarni xohlasangiz akvarel kraskasida, xohlasangiz guvashda, flomasterda ham yozishingiz mumkin. Men sizlarga hozir guvashda yozishni ko'rsatib beraman. Demak, guvashga suvni ko'proq beramiz va eng ingichka Moy qalamni olib, harflarimizni yozamiz. Va albatta oldingizda bir marta ishlatiladigan dastirmolcha ham tursin. Shriftlarni hurmatli o'quvchilar xohlagan yo'nalishda ishlashingiz mumkin. Mana aziz o'quvchilar, shriftlarni guvashda shoshmasdan chiroyli va tozalik bilan yozib chiqasiz. Tasvirimizda salyutlarning izini oq akvarel kraskasida tasvirlab chiqamiz. Mana bugungi ishimiz hurmatli o'quvchilar. Mana shunday tabriknomalarni uyda akalaringiz, opalaringiz bilan birgalikda ishlab yoki ota-onangiz ko'magida ishlab siz yaqinlaringizni bayram bilan tabriklashingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling. Zo'r bilar. Tarmoqdan chiq va tinchlan. Karmen o'yindan yana bir ma'lumot yubordi. U yerda biz yo'qligimizda nimalar bo'layotganidan xabardor bo'lishimiz uchun. Nazarimda u boshqa darajaga o'ta olmayapti. Chunki u ko'z yosh to'kayotgan smaylik yubordi. Noto'g'ri, bu smaylik shunday qattiq kulyaptiki, hatto ko'z yoshlari chiqib ketyapti. Bu nimadir juda kulgili degani. Voy, odamlarni o'zini ko'rmasang, ularni nima his qilayotganini tushunishing ancha qiyin. Nazarimda skuter uchun Niko yana yozibdi. Biroq bu nimani anglatadi? Buning ma'nosi har xil bo'lishi mumkin. Balkim yuziga biron narsa bo'lgandir. Qo'shimcha ma'lumot kerak. O'tir, senga Nikodan xabar keldi. Imma yeshibdi. Nima? Menimcha u nima yozibdi deb aytdi. Biz unchalik tushunmadik. U yerda seni isming va mana bu emoji. Voy, bu skuterni qo'li yuzida deganimi? Unikoda berkinishi kerakmi? U nima, aqldan o'zganmi? Ehtimol, bu yuziga musht tushirdi deganimikin? Borib, bir so'rab ko'raychi.
To'g'ri, bolalar hozir kofeni o'yida. Men sen bilan boraman. Niko biz ishlatishimiz mumkin bo'lgan eski simi borligini aytgandi. Ketdik. Niko skuterni haydadi. Yuziga urishni nima keragi bor? Skuter xafa bo'lib o'tirgandir. Niko o'zini u bilan shunday tutishi meni jahlimni chiqaryapti. Niko menga mana bu simni olib kelishimni so'radi. Hoy, sentima, ahvoling tuzukmi? Meni yomon jahlim chiqyapti. Niko aytadi-da skuterga qo'pol muomala qilibdi. Men ham javoban qo'pol yozaman. Oo, do'stingni tarafini olish albatta yaxshi qiya, lekin qo'pollik bilan javob bersang, mojaro yanada kuchayib ketadi. To'g'ri, agar yuraging o'ynab, jahling chiqayotgan bo'lsa, yaxshisi vaqtincha tarmoqdan chiqib, vaziyatni muhokama qilib, tinchlanib ol. To'g'ri, seni xabaringni boshqalar o'qib nima qilishini o'ylab ko'r. Agar men Nikoga juda qo'pol xabar yozsam, u avval xafa bo'ladi, keyin esa jahli chiqadi. Uni o'rniga moderatorga qo'pol muomala haqida xabar ber. Nazarimda katta tushunmovchilik yuz berdi. Salom, kofe. Biz hozir Nikoni ko'rdik. Simni olib kelganingga uchun rahmat. Skuter, ahvoling qalay? Jahling chiqmayaptimi? Jahlim chiqyapti, albatta yo'q. Niko simni olib kelishni unutibdi. Bu simalik bilan tushunmovchilik bo'lganini ko'rsatdi. Mana shunday. U bilan o'rgalib qolganini ko'rsatmoqchi bo'lgan. Men umuman uni noto'g'ri tushunibman. Yaxshiyamki unga shoshilib xabarni jo'natmaganim. Assalomu alaykum, qadrli, aziz va bizga mehribon o'quvchilar. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan xursandman. Bilamanki, yoz faslida ta'tilingiz maroqli o'tgan. Endi sizlar bilan birgalikda mashg'ulotlarimizni boshlaymiz. Hammangiz tayyormisiz? Barakalla aziz o'quvchilar. Demak, bugun sizlar bilan birgalikda texnologiya fanidan kurs mavzusida applikatsiya tayyorlar ekanmiz. Aziz bolajonlar, biz qisqachagina kurs fasli haqida ma'lumotga ega bo'lib olamiz. Bilaman, aziz o'quvchilar, kurs fasli haqida juda ko'p ma'lumotlarga egasiz. Demak, bir bor yodimizga solib, takrorlab olamiz. Kurs fasli, to'g'ri aytganingizdek, 3 oydan iborat: sentyabr, oktyabr, noyabr oylaridir. Mana shu oylarda sekinlik bilan kunlar sovib boshlaydi, yomg'irlar yog'a boshlaydi. Hamda biz uchun juda ham ajoyib atrof muhitga chiroyli ko'rkiga ko'rk qo'shib turgan daraxtlarimiz barglari to'kila boshlaydi. To'g'ri bolajonlar, demak, daraxtlar ham qishning kelishini kutib olishga tayyorlanishadi. Kuz faslida sizlar uchun juda ham qiziqarli hamda ma'noli, mazmunga boy ta'lim olish dargohingiz maktab ochiladi. Eng asosiysi, kuz faslining birinchi kunida mustaqil diyorimizning mustaqillikka erishilgan kuni. Ha, aziz bolajonlar, bu kunni biz juda ham diyorimiz bo'ylab keng tantanali ravishda bayram qilamiz. Bayramni o'tkazib, 2-sentyabrdan qayerdasan jonajon maktabim deb sumkalarini orqaga osib olib, maktab tomon shaylanamiz.
hamda qadrdon o'qituvchilarimizning bag'riga otilamiz. Aziz o'quvchilar, kuz faslida undan tashqari ko'plab bizning organizmimizga kerakli bo'lgan vitaminlarni beradigan mahsulotlarimiz, meyvalarimiz yetilib pishadi. Mana shu vaqtda ular juda ham shirin ta'mga ega bo'ladi. Shuning uchun ham kuz faslida hosil bayramlarini tashkil etamiz. Bu yil ham sizlar bilan birgalikda hosil bayramini nishonlaymiz, aziz bolajonlar. Mana kuz fasli haqida biz qisqacha ma'lumotga ega bo'ldik. Ana endi mavzumiz haqida qisqacha ma'lumotga ega bo'lamiz. Mavzumizni, ya'ni amaliy mashg'ulotimizni tayyorlashimizdan oldin birinchi o'rinda texnologiya fani mashg'ulot jarayonida nimalarga amal qilishimiz lozim kerak ekanligini bir bor yodimizga solib o'tamiz. Demak, ketdik. Birinchisi, texnologiya fani jarayonida albatta har bitta o'quvchi o'zining ish o'rniga ega bo'lishi hamda mana shu ish o'rnida mashg'ulotlarini bajarishi lozim. Keyingisi, ishni boshlashdan oldin albatta ish joyimizni chiroyli qilib, o'zimiz uchun saramjon holatda hamda qulay holatga keltirib tayyorlab olamiz. Keyingisi, ish vaqtida ish joyimizni albatta tartibli saqlashga harakat qilishimiz lozim ekan. Asboblardan foydalanayotgan vaqtimizda asboblardan to'g'ri hamda o'z o'rnida foydalanishimiz kerak. Ish yakunlangach, asboblarni maxsus idishlarga joylab qo'yishimiz kerak. Bu o'zimizning xavfsizligimiz uchun kerak bo'lgan qoidalardan biri. Ish yakunlangach, albatta ish joyini yig'ishtirib, saramjon holatiga keltirib, chiroyli qilib qo'yishimiz lozim ekan. Bugungi mashg'ulotimiz uchun kerakli bo'lgan ish qurollari: oddiy va rangli qog'ozlar. Albatta, yelim ham. Undan so'ng bizning yordamchimiz, asosiy yordamchimiz bo'lgan qaychi. Biz aziz o'quvchilar, qaychi bilan ishlar ekanmiz, albatta xavfsizlik texnikasi qoidalarini yodga olishimiz lozim. Chunki bu bizning sog'lig'imiz uchun o'ta darajada muhim qoidalardan biri, ya'ni o'zimizni shikastlab qo'ymasligimiz uchun ekan. Qaychi bilan ishlash jarayonida albatta biz qaychini belgilangan joyda, belgilangan holatda saqlashimiz lozim ekan. Aziz o'quvchilar, qaychining uchini zinhor tepaga qaratib ishlamang. Qaychini hech qachon ochiq holatda tashlab qo'ymang. Qaychini yurib ketayotgan vaqtingizda hech qachon ishlatmang. Qaychini yopilgan holatda uchidan ushlab o'rtog'imizga uzatishimiz lozim ekan. Agarda o'rtog'imiz qaychini so'rasa. Aziz o'quvchilar, keyingi qoidalarimizdan biri esa yelim bilan ishlash qoidalari. Biz bilamizki, yelim bilan ishlayotgan vaqtimizda yelimni yasayotgan buyumimizning markaziga surib turib, undan so'ng mo'y qalam yordamida chet atroflariga surtib olishimiz lozim. Agarda yelim ko'proq to'kilib ketgan bo'lsa, biz qog'oz salfetkalardan foydalanib
ortiqcha yilimni tozalab olishimiz lozim bo'ladi. Biz mo'yqalamni ishlatib bo'lganimizdan so'ng mo'yqalamni albatta yuvib tozalab ish qutisiga solib qo'yishimiz lozim ekan. Hamda yilim idishini yopiq holatda saqlashimiz lozim. Chunki biz keyingi mashg'ulotlarda ham yilimdan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Agarda biz yilimni og'zini ochiq qoldiradigan bo'lsak, yilim qotib, keraksiz buyumga aylanib qoladi. Buni siz juda ham yaxshi bilasiz. Undan tashqari yilimimiz ish jarayonida to'kilib ketishi ham mumkin. Mana shularning oldini olgan holatda albatta biz yilimni qopqog'ini yopib qo'yishimiz kerak ekan. Aziz o'quvchilar, ekranda ko'rib turganingizdek, rangli qog'ozlardan tayyorlangan applikatsiya tasvirlarini ko'rib turibsiz. Demak, rangli qog'ozlardan biz turli ko'rinishdagi applikatsiyalarni tayyorlashimiz mumkin ekan. Birinchi tasvirda ko'rib turganingiz, ya'ni applikatsiya osmonda bulutlar, shamol bo'layotgan vaqtdagi applikatsiyaning ko'rinishi. Keyingi applikatsiyamiz esa osmonda qora bulutlar bo'lib, yomg'ir yog'ayotgani aks ettirilgan. Biz applikatsiyani faqatgina qog'ozlardan tayyorlash bilan chegaralanib qolmasdan, balki plastilindan ham tayyorlashimiz mumkin ekan. Buning isboti sifatida siz ekranda ko'rib turgan tasvirlardir. Demak, plastilindan ham ajoyib, juda ham chiroyli manzarani hosil qilishimiz mumkin ekan. Eng qiziqarlisi esa hozirgi kuz faslida tabiiy materiallardan tayyorlangan applikatsiyadir. Qarang, ekranga diqqat bilan qarang, qanaqangi tabiiy materiallardan ajoyib, juda ham chiroyli manzaralar applikatsiya ko'rinishida tasvirga ega bo'lgan. Demak, bu yerda daraxtlarimizdan to'kilgan barglardan, gazlamalardan hamda rangli qog'ozlardan foydalanib tabiat manzarasini aks ettirishga harakat qilganmiz. Keyingisi esa faqatgina tabiiy materiallardan, ya'ni daraxt barglaridan foydalanibgina qolmasdan tabiat manzaramizning yuqori qismiga, quyosh bilan bizning musaffo osmonimizga plastilin yordamida ishlov berilgan. Aziz o'quvchilar, hozir sizlar bilan birgalikda biz amaliy mashg'ulotda ko'z manzarasini aks ettiramiz. Demak, buning uchun sizlarga bir nechta variant ko'rsatib o'tilgan. Buning yon atrofiga o'zingiz qo'shimcha holatda qo'shimchalar kiritishingiz ham mumkin, yoki bo'lmasa o'zingizning ko'z oldingizga ko'z faslini tasvirlab tabiat manzarasini ham aks ettirib applikatsiya ko'rinishida tayyorlashingiz mumkin. Bu sizning ijodiy yondashuvingizga bog'liq bo'ladi, aziz o'quvchilar. Hozir sizlar bilan birgalikda rangli qog'ozlardan foydalanib ko'z faslini aks ettirishga harakat qilamiz.
bilen bugünkü maşğulatımız yakınlandı. Keyingi maşğulatta görüşkünce hayır aziz okuvçiler. Bolaning qaysi kasbga moyil ekanligini qanday bilish mumkin? Dunyoda turli kasblar mavjud bo'lib, har yili ularning yangi turlari paydo bo'ladi. Farzandingiz qanday kasbga moyil ekanligi, uning shu kasb orqali daromaddan tashqari unga quvonch ham olib kelishini qanday aniqlash mumkin? Keling, kelajak kasblarni tanlashda yordam beruvchi 4 ta asosiy yo'nalishlarni ko'rib chiqamiz. Farzandingiz nimani yoqtiradi? Bu alohida e'tibor berilishi zarur bo'lgan birinchi yo'nalish bo'lib, bunda farzandingiz o'zining tanlagan kasbdan zavqlanishi, qiynalmasligi zarur bo'lgan omillardan biri. Unga nima yoqishini bilasizmi? Agar farzandingiz kompyuter o'yinlari yoki futbol yoqtirsa, albatta u ushbu yo'nalishdagi kasbni tanlaydi degani emas. Uning sevimli mashg'ulotlarini maqbul darajada rag'batlantiring va eng muhim, unga nima uchun aynan shu o'yinni yoqtirishini anglashga yordam bering. Shundagina qaysi kasbni nega yoqtirishini tushuna boshlaydi. Farzandingiz nimaga qodir? Har kim turli ko'nikmalarni o'rganishi mumkinligini tushunishingiz kerak. Ularning o'rganishga esa kimdir uchun kamroq, kimdir uchun ko'proq vaqt talab etiladi. Agar farzandingiz matematikadan kuchli bo'lsa, unga urg'u berishga shoshilmang. Ehtimol, bolada gumanitar fanlardan muammo mavjud bo'lishi mumkin. Siz nimagaligini anglashingiz lozim. Ehtimol, farzandingiz uyatchi va siz unga buni yengishga yordam berishingiz kerakdir. Balkim, farzandingiz gumanitar fanlardan matematikaga qaraganda o'zini yaxshi namoyon qilishi mumkin. Matematik tafakkurga ega bo'lgan gumanitar inson esa juda qobiliyatli hisoblanadi. Farzandingizning salbiy natijalardan tushkunlikka tushmang. Agar u nimanidir yoqtirishni tushunsa, demak bu unga o'zining zaif tomonlari ustida ishlashda yordam beradi. Ko'proq daromad olinadigan kasblar. Yil sayin kasblarning ko'plab turlari paydo bo'lmoqda. Bularni bilish va baholay olish juda muhimdir. Siz nafaqat yurist, shifokor, injener va boshqa kasblar egasi bo'lishingiz mumkin, balki ko'plab boshqa muqobil kasblarning dasturchi, marketolog, tahlilchi, copywriter, dizayner va boshqalar turlari mavjud. Sizning vazifangiz tanlagan kasbning turi va maoshini to'g'ri baholay olishingiz lozim. Dar haqiqat, agar siz farzandingizga aynan shu kasb orqali ko'proq maosh olish mumkinligini o'qtirsangiz, farzandingiz shu kasbni tanlab juda yaxshi daromad topishi va eng muhimi, ishdan zavqlana olishini anglatmaydi. Kasblarning xilma-xilligidan adashib qolmaslik uchun maktab o'quvchilari kasbga yo'naltirish testidan o'tishlari mumkin. Kasbiy yo'naltirish bo'yicha test sinovi o'quvchilarga o'z shaxsiy xususiyatlarini aniqlashga, imkoniyatlarga mos keladigan kasbni oqilona tanlash uchun imkon beradi. Masalan, O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining o'quvchilarni kasb-hunarga yo'naltirish va psixologik pedagogik respublika tashxis markazi tomonidan shunday sinovni o'tkazmoqda. Va nihoyat, eng asosiysi, farzandingiz kelajakdagi kasbini tanlash to'g'ridan-to'g'ri siz ota-onalarga bog'liqdir. Sizning astoydil yordamingiz tufayli farzandingiz o'z ko'nikmalarini rivojlantirishi, yaxshi haq to'lanadigan va sevimli kasb egasi bo'lishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Farzandingiz qaysi kasbga moyilligini aniqlashning interaktiv usullaridan biri bu EduMarket virtual onlayn ta'lim platformasi bo'lib, unda interaktiv mashqlarni bajarish orqali farzandingiz o'z ko'nikmalarini rivojlantiradi. Uning o'zlashtirish ko'rsatkichlarini esa ota-onalar onlayn statistika yordamida kuzatib, farzandining sevimli mashg'ulotlaridan birini aniqlashlari mumkin.